Bugun darsimiz agarda Umar biz bilan birga bo'lganda degan mavzu haqida bo'ladi. Zamon saodatni hozirgi zamonimiz bilan birlashtirib siz u bizlarni go'yoki bir farazan tafakkur qiling. Umar siz u biz bilan birga bo'lganda. Ana endi kameramizni yer yuzida islom ummatini boshqarib turgan xalifa kofir zolimlar u zotning nomlarini tilga olinsa titrab qoladigan adolat sohibi Amirul Mu'minin Umarul Faruq tomon buramiz. Umar radhiyallohu anhu bir kun minbarga chiqib xutba qilayotgan paytlarida men Alloh va uning rasuliga itoat etsam, sizning ham menga ergashishingiz vojib bo'ladi. Mabodo men Alloh va rasuliga itoatda bo'lmasam deganlarida jamoat ichida birdan bir yigit o'rnidan turdida, unda biz sizni qilishlarimiz bilan to'g'rilab qo'yishga qodirmiz. Endi kameramizni shu yerga bir pauza qilib qo'yamiz. Hozirgi zamonga qaytamiz. Tafakkur qiling. Faraz qiling. Xuddi shu gapni Amirul Mu'minin aytgan gapni podshohlardan, prezidentlardan biri turib minbarga, mikrofonlarda xalqlar o'rtasiga kirib aytyapti. Mabodo men o'z hukmlarimda xato qilib qo'ysam, Allohning hukmlarini ijro qilmay qo'ysam, osiy bo'lsam deb qolsa-yu, u tomondan yuqorida aytilgan so'zga o'xshab biron yosh bola turib tanqid qilsa. Barchalaringiz ma'lum nima bo'lishi, kulyapsizlar, sezayapsizlar, aniq u ma'lum. Hozirgi zamonimizda ma'lum. Hamma biladi, deyarli 95% podshohlar uni o'sha joyni o'zida bo'lmasa ham, keyinchalik chiroyliroq qilib, har xil yo'llarni topishib, ular qanaqadir kasalga uchrab, avariyaga uchrab, oxiri ma'lum bo'ladi u kishini. O'sha shaxsning oqibati ma'lum bo'ladi. Lekin Umar radhiyallohu anhu u yosh bolaga bergan javobga diqqat qiling. Hazrati Umar yigitning gaplaridan xursand bo'lib qo'llarini yuqori ko'tardilar. Allohim, senga hamd va sano aytaman. Shukr qilaman. Senga qarshi borsam, meni qilich bilan bo'lsa-da to'g'ri yo'lga boshlaydigan bandalaring bor, deya Allohga hamdlar aytardi. Subhanalloh. Tafakkur qilyapsizlarmi? Amirul Mu'minin podshoh yer sharini uchidan birini boshqarayotgan amir qilich bilan bo'lsa-da sening yo'lingga to'g'rilab qo'yadigan bandalar borligidan alhamdulillah deb xursand bo'layaptilar. Subhanalloh. Shuning uchun aytdikki, koshki edi Umar biz bilan birga bo'lganda. Zamonimizdagi musulmonlar Ramazon oyini ba'zilarimiz 6 hafta kutishimiz mumkin. Ba'zilarimiz 6 kun kutishimiz mumkin. Ba'zilarimiz 6 soat qolgandagina bilib olishimiz mumkin. Lekin agar Umar radhiyallohu anhu biz bilan birga bo'lganda 6 oy Allohdan duo qilib so'rar edi. Allohim Ramazonga yetkazgin deb. Ramazondan so'ng yana 6 oy undan Allohdan Ramazonda qilgan yaxshi amallarimizni qabul bo'lishini iltijo qilib so'rar edi. Tafakkur qilyapsizlarmi? Bizlar 6 hafta yotirib, 6 kun, ba'zilar 6 kun qopti Ramazonga deydi. Ba'zilar 6 soat qolganda Ramazon kelibdi deydi. Ba'zilar o'tib ketsa-chi, farqi yo'q. Musulmon ummati bu. Lekin Umar va sahobiylar 6 oy kutishgan. 6 oy duo qilishganki Ramazonga yetkaz. Ramazondan so'ng yana 6 oy duo qilib, Allohim Ramazonda qilgan ibodatlarimizni qabul et deyishgan. Koshki edi Umar biz bilan birga bo'lganda. Siz u bizlarning o'rtamizda mumkin Ramazon oyida bo'lgan bo'lishi mumkin. Qorningiz och bo'lib ketsa agar qorningizdan qandaydir tovushlar kelishini eshitganmisizlar? Qanaqadir buqur-buqur qiladigan ovozlar keladi qorindan. Endi hamadan emas u ham. Saharlikni jab bottirib qiladiganlardan juda qiyin u ovozlar kelishi chiqishi. Lekin ba'zilarda bo'lib turadi. Haqiqiy iftorlik, saharlik qiladiganlarda shunaqa ovoz chiqadi. Va shunaqa bo'lgan paytda, qorningizdan buqur-buqur ovoz chiqqan paytda birortangiz, yo birortamiz
qornimizga qarab biron gapirganmiz? Qoringa qarab, "Ey, nima qilyapsan?" deganmiz. Lekin Umar gapirardilar. Qorniga qarab, qalbiga qarab, o'zini nafsiga qarab gapirardi. Bir kun Amur Ramada, o'sha kul yili, ocharchilik yili Umar radhiyallohu anhu juma xutbasida minbarda turib xutba qilarkan ochlikdan qornidan g'ulduragan ovoz chiqib ketdi. Ya'ni shu darajada chiqib ketdiki, jamoat eshitib qoldi. Buni arab tilida qorqir deyishadi. Qorqir bo'lib ketdi. Va barcha hayratda qoldi. Umar o'sha joyni o'zida, o'zidan ketmasdan qornini bir ikki marta urdida, bunday qilib qorqir avla tu qorqir. Vallohi la tashba hatta yashba atfalul muslimin dedi. G'uldurraysanmi, shovqin suron surasanmi, Allohga qasamki, to'g'ri musulmonlarning bolalariga taom yetmagunga qadar senga taom yo'q deb qo'ydi. Subhanalloh. Umar, siz u bizlarga nasihat shuki, bu qissadan hissa bizlar ham och bo'lgan paytimizda, Ramazonda bo'lsin, yo umuman hayotda bo'lsin, bo'lgan hayotimizda bo'lib turishi ham mumkin, Alloh bilguvchiroq, faqir miskinlarni o'ylashimiz kerak. Ularga biror taom bo'ladimi, yordam bo'ladimi, suv bo'ladimi, qaysi millat, qaysi davlatda bo'lishidan qat'iy nazar, qo'ldan kelgancha yordam qilishimiz kerak. Ularni hatto o'ylashimiz kerak. Mana shunaqa go'zal taomlarni, iftorlarni yeyapman. Ana shu diyorlardagi musulmonlar, biron faqirlar ko'chalardan, axlatxonalardan taomlarni izlayapti. Suriyada, xossatan yaqin kunlarda bo'lgan voqealar, yaqin yillarda bolalar shu halabda shunaqa darajada ediki, mushuklarni, o'lgan itlarni, o'lgan xachirlarni, go'shtlarini yeb tirik qolay deb yurgan paytlari bo'ldi. Ba'zi joylarda haligacha bo'lyapti. Agarda Umar siz bilan biz o'rtamizda bo'lganda, ana shu yetimlarni, musulmon ummatining yetim bolalarini o'ylardi va siz u bizlarga ibrat bo'lardi. Ro'zador bo'lgan paytimizda hech bo'lmasa qornimiz o'sha g'uldur-g'uldur qilayotgan paytda sabr qil. Hech bo'lmasa iftorgacha sabr qil deb qorniga biroz dalda berish kerak. Koshki edi Umar biz bilan birga bo'lganda. Ana endi ba'zilarimiz o'zimizning daromadlarimizdan shikoyat qilib qolamiz. Ramazonda ishlamasam pulim biroz kam bo'ladi. Har xil ishlarda ishlolmayman, quvvatim kamayadi deb da'vo qilamiz. Amirul mu'minin Umarning maoshiga diqqat qiling. Sahobalarning fikricha Amirul mu'minining maoshi 2 barobar oshirilsa, baytul mol kasodga uchramaydi aslida. Maqsadlarini Hazrat Umarning o'ziga bayon qilishga jur'at qila olmagan Hazrat Ali, Osman, Abdurrahman ibn Auf va boshqalar avvalo mu'minlar onasi Hafsaga uchrab, o'rtadagi gapni yetkazdilar. Chunki ular ko'rishyaptiki, Umar radhiyallohu anhu juda ham kam oylik oladilar, bir nechta ayollari bor, farzandlari bor, mashaqqat chekayaptilar. O'zlariga aytsalar, u kishi rozi bo'lmaydilar maoshini ko'paytirishga. Hozirda musulmonlar ko'paytirsa rozi bo'lmayapti. Ko'paytirmanglar deb rozi bo'lmaydilar. Shuni oldini olish uchun qizlari Hafsa radhiyallohu anha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollari bo'lgan o'sha kishi orqali sirri qilib 3-ta 4-ta katta sahobiylar o'sha kishi orqali ko'taraylik deyaptilar Umarni, maoshlarini. Hafsa onamiz ularning ko'ngillarini xotirjam qilib otalari huzuriga yo'l oldilar. Shart shu ediki, sir tutish kerak. Bizlarni aytmaysiz. Hafsa keldilar, otalarining uyiga kelsalar, endi kameramizni Umarning hujralariga deylik, uylariga buramiz. Uylarida hech narsa yo'q. U kishining kiyadigan kiyimlari, Baytul Moldan oladigan kiyimlari, oyliklari deylik, yozgi kiyim bilan qishki kiyim, ikki xil kiyim. Tepadagi ridolarda 12 ta yamoq bor. Farzandlariga beradigan shu taomlar, bitta markab va hajga borish uchun shu xarajatlarini ko'taradigan maosh shu. Bu rivoyatlarni o'qib men hayo qildimda, uyaldim men. Shu rivoyatlarni o'qib uyaldim. Otajon, Alloh rizqimizni keng qilib qo'ydi deyaptilar qizlari. Qanchadan qancha mamlakatlar fath etildi. Umar paytida bir nechta mamlakatlar Hindistongacha uyog'i, Tepagacha, Yevropagacha, Shomlar olingan.
ko'p, mol mul ko'p fors olingan. Shu darajada Alloh hamma narsani mo'l va barakali qilib qo'ydi. Endi yaxshiroq tanovul qilib, yaxshiroq kiyinsangiz ham bo'laveradi, dedilar. Umar, senga bu gaplarni kimdir o'rgatgan? Qani ayt, kim ular? Dedilar. Siz ha demaguningizcha men ularning nomlarini ayta olmayman. Lekin bir narsani yaxshi bilamanki, bu uy ko'pchilikda bor, dedilar. Ya'ni siz maoshingizni oshirishingiz kerak. Nima degan gap bu? Deyaptilar. Shunda Umar, sen Rasulullohni eslamaysanmi? Sallallohu alayhi vasallam. Deb xuddi bir necha yillar oldin bo'lgan voqeani o'zlariga qaytaryaptilar. Bir necha yil oldin, taqriban 15-16 yil oldin Umar radhiyallohu anhu o'zlarining qizlarini Hafsani kelib ko'rish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hujralariga kirdilar. Kirganlarida u zot xurmo barglaridan yasalgan buyraning ustida uxlayotganlarini ko'rib yig'ladilar. Vallohi dedilar, Kisro va Qaysarlar dabdabali, hashamatli saroylarda turishsa-yu, siz Rasululloh bo'lib shu ahvolda yashaysizmi? Degan edilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga aytgan edilar. Shu rivoyatni qizlarga aytib beryaptilar. Ey Umar, ularga bu dunyo bo'lishini, bizlarga esa oxirat bo'lishini xohlamaysanmi? Deganlarini eslab yig'lab yubordilar. Umar aytdilar ki, men ikki sohibimga yetishim uchun ular tutgan yo'lni tutishim kerak. Ular tutgan yo'l ana shu zuhd yo'li edi, deb ikkovlari ham yig'lab yubordilar. Bu qissalardan ibrat shuki, hech bo'lmasa Ramazon oyida zuhd qilaylik. Bunchalik dunyoga berilmaylik. Parhez qilaylik. Allohdan taqvo qilaylik. Koshki edi Umar biz bilan birga bo'lganda. عضت شفتي وفر